fiq ahlining majlislari yaxshi vositadir yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin vassalotu vassalamu ala rasulilil amin muhammadialloh va taolodan madad so'rab biz fih darsimizni davom ettiramiz ho'p bugundan kitabul hajdan boshlar ekanmiz haj kitobi bu haj islom arkonlarini biri uh, ya'ni beshinchi rukun hisoblanadi yani rukun degani ya'ni narsa uni ustiga quriladigan narsa rukun bo'ladi xuddiki bir narsani nima ko'tarib turgan narsaday islom go'yoki shu beshta narsani ustida turganday lug'atda hajni ma'nosi qas degani hajja degani ya'ni qasada ma'nosida qasd qilish ma'nosida keladi shar'an bu tavof va sai va arofatda turish va boshqa manosilarni bajarish uchun alloh taoloni buyrug'iga bo'ysunib ollohni rozichiligini istab makkani qasd qilish degani tarifi demak haj nima degani makkaga borish nima uchun tavof qilish uchun say qilish uchun va islom manosikla haj manosiklarni umra haj manosiklarini bajarish uchun alloh taoloni buyurgan buyrug'ini bajarib alloh taoloni rozichiligini istab makkani qasd qilmoqlik nima deyiladi haj deyiladi yodlab ol degan o'zbekchasini ya'ni ya'ni qisqa qilib aytganda makkani qasd qilib borish nimaga borasan desa o'sha tavof qilgani say qilgani haj amallarini bajargani olloh buyurgani uchun va allohni rozichiligini istab qilinadigan narsa buni hukmi hajni hukmi umrda bir marta farz ya'ni farz umrda bir marta bir marta ado qilinsa bo'ldi bu islomga kirgandan keyin inson haj qilish kerak islomdan oldin haj qilgan bo'lsa u hajga o'tmaydi kofir odam haj qilgan bo'lsa yoki qul odam haj qilgan bo'lsa haj hajga o'tmaydi yoki majnun odam majnun paytda haj qilsada keyin aqli joyiga kelib tuzalib qolsa keyin yana qaytadan haj qilish kerak bo'ladi yosh bola yoshligida haj qilgan bo'lsa u ham qaytadan haj qilish kerak bo'ladi xullas ya'ni umrida bir marta musulmon bog'liq bo'lgan holatida haj qilish kerak bo'ladi buni fazli endi hajni fazli juda ko'p dalillarda kelgan رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لك الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه حج المبرور مكافاته فقط جنات ديالار حج المبرور دي يعني من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم كي ولدته امه كم أجر حج قصد فسوق اشلار دي قماسا و اوات كبلار دي تلاش تارتش دي قماسا خود دو انا دن تقول يندي غيت بيلا ده ديالي دي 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 دي. حدثة يوكي باشقة حدثة رسول الله تقول لك تابعوا بين الحج والعمرة haj bilan umrani o'rtasini tez tez davomiy qilib turinglar degan ya'ni takror takror haj umrani takror takror qilinglar chunki bu ikkalasi gunohlarni va faqrlikni ketkazadi ham insonni gunohi ketadi ham faqrligi ketadi xuddiki temirchini bosqoni haligi temirni xobasini ya'ni ichidagi qo'shilgan aralashgan narsalarni chiqarib yuborgani kabi mana bu narsa ya'ni katta bir narsa bu fazil haji mabrurni jazo mukofoti faqat jannat deganlar mana shu jihatlardan olganda keyinu islom musulmonlarini katta bir yig'ilish joyi butun dunyodan kelgan musulmonlar bir birini ko'radi va u yerda inson boyu kambag'al podshoyu gado hamma odam arafot tog'ida yig'ilib turib alloh taoloni fazliga alloh taoloni rahmatiga muhtojligini gunohlarni kechirishga muhtojligini izhor qilib bosh yalang bo'lgan holatda Uh, ikkita lattaga o'ralgan holatda inson juda ham miskin bechora bo'lgan holatda turadi hattoki rasululloh aytganlarki al hajju ashaitu tafil deganlar haqiqiy hoji odam sochlari to'zigan hidi sasigan odam deganlar hajga borganda tirnoq olish mumkin emas xushbo'y narsa surtish mumkin emas tikilgan narsa kiyish mumkin emas ov qilish mumkin emas ayoliga qo'shilish mumkin emas ya'ni <anto> bu hayotda halol bo'lgan ko'p narsalar mumkin emas xuddiki ro'zani mana biz o'tdik ro'zada tark qilish bo'lgani kabi hajda ichida tark qilish ham bor hajni ichida sarflash bor zakotga o'xshagan hajni ichida ibodat <government> bor namozga o'xshagan ya'ni mana shu jihatdan o'ylab qarasa islomni rukni ekanligini ko'ramiz masalan islomni rukunidan bittasi namoz bo'layotgan bo'lsa namoz bizga zikrni o'rgatadi zikrni va tartibni ham o'rgatadi masalan vaqtli namoz besh vaqt taorat qilish kerak ittalab kechqurun ya'ni namozda turish mana bu narsa musulmon odamni tartibga o'rgatadi va yana musulmon bizga zikrni o'rgatadi hayotimiz zikr bo'lsa hayotimizni ruhi bu zikrsiz hech narsa bo'lmaydi mana shu jihatdan namoz eng katta rukun ekanligini ko'ramiz bu iymondan keyin albatta keyin zakot zakot masalan berishni o'rgatadi nafaqa qilishni o'rgatadi hayot mana shu narsa bilan o'zi tiklanadi boylardan olinadi kambag'allarga beriladi inson o'zi yaxshi ko'rib turgan narsasini olloh uchun fido qilishni o'rgatadi hattoki o'shani qilolgan odam keyin keyin katta katta narsalarni qirqdan birini beraolgan odam keyin ko'prog'ini ham beradi kerak paytda olloh uchunesa joni kerak bo'lsa jonini ham beradigan bo'ladi zakot buni o'rgatadi ro'zachi ro'za nimani o'rgatadi tark qilishni o'rgatadi olloh uchun tark qilishni o'rgatadi halol bo'lgan yeydigan ichadigan kundalik narsamizni tark qilishni o'rgatadi halol narsani tark qilolgan odam haromni makruhni haromini avvalo tark qilish kerak bo'ladi shuning uchun ham masalan ro'zada aytdikku kunduzi bilan ro'za tutib ovqat yemay suv ichmay soatga qarab kutib o'tirib og'iz ochish vaqti bo'lgandan bir biriga nos berib qo'li qaltirab sigaretlarni berib tutatib chekib qolgan odamlar <laughs> u ro'zani umuman ma'nosiga tushunmagan odamlar shuncha tark nima bo'ldi endi harol narsani tark qildida harom narsa bilan og'iz ochyapti mana bu narsa o'sha ro'zani ma'nosini tushunmaganligidan bo'ladi endi bu hajga keladigan bo'lsak hajda hamma ma'no bor hajda zikr bor namoz o'rgatadigan zikr bor masalan hajni asosiy narsasi zikr mana alloh taolo aytadiki arafotdan keyin muzdalifada mash'arul haromda alloh taoloni eslash arafat tog'ida turish bu allohni eslash bo'ladi faqat duo qilinadi olloh taologa yolvoriladi hatto ro'zatutish mumkin emas rasululloh sollallohu alayhi vasallam ro'za tutmaydilar dedilar o'sha kuni rasululloh ro'za tutmadilar abu bakr umar usmon sahobalar ro'za tutmagan arafada turganda ro'za tutmaganlar nima uchun arafa kuni ro'zasi o'zi mana ikki yillik gunohga kaforat bo'lishini o'tdik bir yil va bundan keyingi yana ikki yilni gunohiga kaforat bo'lishini o'tdik shuncha fazil bo'lib turib ham hoji odam ro'za tutmaydi chunki undan kattaroq narsani erdan kutyapti u chunki ro'za tutmasdan kuch bilan alloh taologa ibodat qilish duo qilish shuning uchun ham ya'ni buni ma'nolarini yaxshi tushungan odam qoldirmasdan hajga imkon bo'lsaki hajga boradi o'sha joyda duo qiladi alloh taologa ibodat qiladi bu bir sayohat emas makkani ko'rib kelish aylanib kelish baland baland imoratlar qurilgan ekan buni tomosha qilib kelish degani emas bu yerga borib inson miskinligini ifoda qilish bo'ladi hajda qarang xushbo'y narsalar surtish mumkin bo'lmasa soch oldirish mumkin bo'lmasa hattoki boshidagi nimalarni bitlari uchun ham olish mumkin emas u yerda ko'payib ketsa sochini olish mumkin lekin o'shanga ham fidya beradi inshaalloh bizga u jinoyatlar bobida keladi xullas hajni fazli haqida juda ko'p dalillar bor bizga bu qadar hozir bilganimiz yetadi ho'p keyin hajni nimasi vojib bo'lishligi fauriyatga ko'rami ya'ni qodir bo'lgan odam tezlik bilan borish kerakmi yoki kechiktirib borsa ham bo'ladimi bu fuqarolar o'rtasidagi ixtilof o'rni ba'zilar aytganki favuriyatga ko'ra vojib bo'ladi degan ya'ni bu deganiki nima degani hajga hozir pulingiz mablag'ingiz bo'lib qodir bo'ldingizmi hozir boring bormasangiz fosiq bo'lasiz degan hozir borish kerak deydi va yo'q favuriyatga ko'ra emas deganlar u qachon borsa boraveradi borsa bo'ldi o'lguncha deydi dalili rasululloh sollallohu alayhi vasallam birinchi yil haj qilmadilar haj farz bo'lgandan keyin abu bakr siddiqni jo'natdilar sahobalar bilan o'zlari madinada qoldilar agarda favuriyatga ko'ra vojib bo'lganda edi rasululloh o'sha yili qoldirmasdan o'zlari bosh bo'lib turib hajga chiqish kerak edi ular unga javob bergan ba'zilar aytganki yo'q bu rasululloh bundan mustasno chunki rasulullohga alloh taolo ruxsat bermagan edi chunki bu yiliga haj qilib o'sha vidolashish haji bo'ldi va hokazo mana shunaqa gaplar bor xullas bu narsa mas masala ixtilofli masala ya'ni favriyatga ko'rami tez borish kerakmi yoki nima qilib bir yil ikki yil o'tkazib masalan bir ishlarimni qilib olay keyin boraman deb borsa ham bo'ladimi lekin afzal va avlosi qodir bo'lgan paytda borish kerak bo'ladi mahalliy xilof qayerda ko'rinadi mahalli xilof bu odam fosiqmi fosiq emasmiligida ko'rinadi hajga borishga qodir bo'lib bormay yuribdi bu odam xuddi namoz o'qimay yurgan ro'za tutmay yurgan odamdek bo'ladimi agar favriyatga ko'ra ya'ni tezlik bilan borish kerak degan mazhab bilan qarasang nima bo'ladi bu fosiq bo'ladi ya'ni bu odam shahodati olinmaydi bir joyga guvoh o'taman desa yo'q sen hajga bormagan ekansan deb shahodati olinmaydi mana shu joyda mahalli xilof ko'rinadi allohu alam ho'p o'zi umuman olganda bitta gapini aytganda hajga borishga imkoniyati bo'lib turib bormay yurgan odam mahrum odam deyiladi hajga borishga imkoniyati bo'lib turib bormay yurgan odam mahrum odam ya'ni yaxshilikdan mahrum bo'lgan odam degani hajni endi boshlaymiz birinchi qoida hajdagi hajni vojib bo'lish shartlari vojib bo'lish shartlari oltita ya'ni shartul vujub deyiladi vojib bo'lish deyiladishartlari oltita bu birinchisi islom musulmon odam ga vojib bo'ladi agar kofir bo'lsa unga vojib bo'lmaydi hatto kofir odam qilsa ham qabul bo'lmaydi dalil dalilmushrik bo'lsang amaling habata bo'ladi degan innamal najazun, fala yaqrabul masjidal ba'da mana bu oyat ham ochiq nas ya'ni mushriklar najas ular bu yildan keyin masjid haromga yaqinlashmasin degan oyat yoki hadisda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar mushrikina min jaziratil mushriklarni arab yarim orolidan chiqarib yuboringlar deganlar ya'ni bu xosatan arab yarim oroliga xos hukm yerda ikkita din bo'lishi mumkin emas jaziratul arabda ikkita din bo'lishi mumkin emas yo islom bo'ladi yo o'lim boshqa joylarda mumkin bo'lgan shomda ahli kitoblar o'zlarini dinida qolavergan lekin jaziratul arabda mumkin emas degan birinchi sharti islom ikkinchi sharti aql ya'ni aqlli bo'lishi shart agar aqlsiz bo'lgan paytda haj qilsa uni haji haj bo'lmaydi haji haj bo'lmaydi bu aqlsiz odam agar aqlsiz paytida haj qilsa keyin yaxshi bo'lib qolsa keyin islom hajini qaytadan qilish kerak bo'ladi bu odam uchinchisi balog'at ketish ya'ni aqlni nimasi dalil nima rufiyal qalam ansalas o'sha hadis dalil bo'laveradi majnuni bu uchinchisi albulug' balog'atga yetgan bo'lishi uchinchisi o'shanga unga ham shu hadis hatta yahtalim yosh bola haj qilsa inshaalloh ota onasiga ajr bo'laveradi ya'ni bir bolachani ko'tarib ko'rsatib ey rasululloh mana shunga ajr bo'ladimi desa naam valaka ajruhu deganlar ya'ni buni ajri senga bo'ladi bolaga haj bo'laveradi ajri senga lekin bu bola balog'atga yetsa albatta nima nimani qilish kerak hajjatul islomni albatta qilish kerak bo'ladi balog'atga yetgandan keyin hajjatul islomni qilish kerak bo'ladi bir ayol ko'tarib aytgan shunga haj bo'ladimi deganda qola nam valaki ajruhu uni ajri senga bo'ladi deganlar keyin to'rtinchisi kamalul hurriya ya'ni to'la ozod bo'lgan bo'lishi kerak qul bo'lish kerak emas ya'ni qul bo'lsa haji haj bo'lmaydi kamalul hurriya degandan chiqadiki to'liq ozod bo'lishi kerak yarmi ozod bo'lgan bo'lsa ham bo'lmaydi ya'ni to'liq ozod bo'lgan bo'lishi kerak agar qul odam haj qilsa haji haj bo'ladi lekin islom hajiga o'tmaydi u ya'ni bu degani ozod bo'lgandan keyin yana borib haj qilib kelish kerak bo'ladi haj ajr o'ziga bo'ladi o'zi qilyaptiku aqlli odamku ajr o'ziga bo'ladi endi unga masalan sayida pul berib masalan qildirgan bo'lsa o'sha nafaqani ajrini olaveradi u lekin ajri buni ibodatini ajri o'ziga bo'ladi ho'p yosh bolani uch xil holati ekan agarda bola balog'atga yetsa qul ozod bo'lsa arafadan oldin arafatdan oldin bo'lib qolsa hajjatil islomga o'tadi bu deyapti agarda bola arafatda turishdan oldin balog'at ketib qolsa qul ozod bo'lib qolsa masalan said bilan qul birga boruvdi said xizmatimni qilib yurasan deb olib bordi uni ham u ham ehrom o'ragan qul ham keyin bir ko'ngli erib ketdida arafatga chiqishdan ke oldin said aytdi bo'ldi ozodsan dedi yoki kimdir o'sha so yerda sotib olib uni ozod qilib yubordi masalan o'sha paytda bu ozod bo'ladi ozod bo'lib haj qilgan bo'ladi haja islomga o'tadi debdi ikkinchisi agar bola balog'atga yetsa va qul ozod bo'lsa qachon arafatda turgandan keyin arafa o'tib ketgandan keyin bo'lsa ularda haji haj bo'ladi lekin islom hajidan o'tmaydi bu chunki arafat o'tib ketdi al hajju arafa hadisda keldi bu hadis ko'p takrorlanadi bizga al hajju arafa haj bu arafa xuddiki at tavbatu hiya nadam tavba xuddi pushaymon bo'lish deyilgani kabi haj bu arafadan iborat bu deganiki arafa hajda asosiy nimasi degani rukunlardan undan boshqa rukun ham bor masalan ehrom o'ramasa haji haj bo'lmaydi tavof qilmasa haj haj bo'lmaydi safa marvada say qilmasa haj haj bo'lmaydi lekin eng asosiy narsa xuddi tavbani asosiy narsasi pushaymon bo'lish bo'lgani kabi uchinchi masala agar bola balog'atga yetib qolsa qul ozod bo'lsa qachon uh, arafadan keyin lekin hali arafatda turish vaqti bor bular borib arafatda turib kelsa bu hajat islomdan o'tadi modomiki o'sha e, vaqtida bo'lgan bo'lsa ya'ni arafani vaqti kim biladi qachongacha ya'ni arafa kuni zavolidan boshlab arafa kuni zavolidan boshlab hayit kunini fajr vaqti kirguncha tushunarlimi hayit kunini aj o'shangacha turib qolsa bo'ldi o'sha o'sha hayit kunini o'sha nima fajr vaqti boshlanguncha kechqurun masalan turib qolsa borib bo'ldi o'sha o'tadi debdi ibn munzir hatto ijmoda aytgan ekan agar bular yosh bola bilan qul haj qilsa qul paytda yosh bola paytda keyin ozod bo'lib bola balog'atga yetsa ular qaytadan haj islomni qilish kerak degan ijmo debdi illo shoz bo'lgan gap e'tibor olinmaydigan odamlarni xilofi bor debdi agarda qul sayidiga ruxsat bersa haj qilishga qul sayidiga ruxsat bersa bu hajatul islomga o'tadimi yo'qmi ruxsat bersa bunda ahli ilarni ikkita nima gapi bor degan birinchisi bu nafl bo'ladi bu farzga o'tmaydi baribir ham quli ruxsat bersa ham nafil bo'ladi degan ikkinchisi agar sayidi ruxsat bersa farzga o'tadi degan ya'ni rojih qovul birinchi qovul ya'ni o'tmaydi bu nafl bo'ladi jumhur aymmalar so'zi chunki dalilda kelganki abdin ayha qaysiki qul agar haj qilib keyin ozod qilinsa u qaytadan haj qilishi kerak degan nas kelgan mana shu uchun ya'ni xo'jayinsi ruxsat bergan bilan baribir haj qilish kerak bo'ladi beshinchi sharti istitoat ya'ni qodir bo'lish kerak degan hajga borishga qodir bo'lish buni oyatda alloh taolo aytadiki nima yo'lga qodir bo'lgan odam istitoat uch qismli bo'ladi yozamiz ya istitoat 3 qismli bo'ladi birinchisi moliyaviy istitoat ya'ni pul jihatdan mablag' jihatdan odam qodir bo'lishi kerak ya'ni bu degani mablag' jihatdan degani borish kelishga sarf xarajatga yetadigan bo'lishi kerak bu odamni turgan joyidan boshlab hisoblanadi borgandan kelguncha va borib kelguncha uydagilariga ovqat u ta'minlashi shart bo'lgan odamlar bola chaqasi xotini ota onasi agar shuni qaramoqda bo'lsa ota onasi qullari bo'lsa qullari xullas bu odamga nafaqasi vojib bo'lgan odamlar boru ana shu odamlarga yetadigan darajada moli bo'lishi kerak ya'ni o'rtacha o'sha o'sha zamonani nimasida har bir urfda har bir zamonda nimasi bilan oldinlari tuyalar bilan borgan tuya kiralab masalan qanchaga ovor oib keladi hozir endi o'sha samolyot nima chiptalari u yoqqa borganda yashash госиц haqlari uh, oldin xohlagan joyda turib yashab ketavergan bir palatka olib borib olsa o'sha yerda bir joyga palatkani tikib yashayvergan hozir unday emas endi hozir nimaga chiqishni o'zi minoga chiqishni o'zi to'lov bor bir uch yuz dollarga yaqin to'lov bor deyishadi minoga chiqib palatka olib o'sha yerda turishni o'zida ya'ni bu narsalar o'ziga yarasha taklifasi bor xarajati bor bo'lgan narsalar bo'lib qolgan uh, ikkinchisi badaniy nima qodir bo'lish badan jihatdan qodir bo'lish kasal odam qodir emas deyiladi e, yoki cho'loq bo'lsa yurolmasa masalan qisqasi badani haj qila oladigan darajada bo'lishi kerak ibn abbos roziyallohu anhu aytgan ekanlarki qas'am e, qabilasilik bir ayol kelib aytgan ekanki rasululloh e, meni otamga haj farz bo'lgan paytda u kishi yoshi katta chol bo'lib qolgan tuyani ustida ulovni ustida turolmaydi shunga haj qilsam bo'ladimi u o'rniga deganda uni nomidan haj qilgin dedilar yo'q uni o'zi qilsin demadilar nima bo'lsa ham o'lsa ham shahid bo'lib ketadi bir narsa qilib turib yuklab olib kelinglar demadilar demak unig uchun haj qilsam bo'ladimi deganda hujji anhu unda haj qil mana bundan nimaga dalil chiqadi haj badalga haj badal qilish deganda endi haj badalni bir qancha shartlari bor haj badal qilayotgan odamni birinchisi sharti o'zidan haj qilgan bo'lishi kerak haj badal qilayotgan odam o'zi o'zini nomidan haj qilgan o'zi haj qilmagan odam birovdan pul olib masalan nima qilsa bo'lmaydi chunki dalii rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odamni labbayka a shuburumaa labbayka deganini eshitdi shubrumani nomidan deb aytyapti keyin o'zing haj qilganmisan dedilar yo'q deganda avval o'zing haj qil undan keyin shuburmaga qil dedilar mana shu yerdan ulamolar aytadiki demak haj qilayotgan odam birinchi o'rinda o'zi haj qilgan bo'lishi kerak ikkinchisi me'qotdan nima ehrom o'rash kerak me'qotdan me'qotdan ichkarida bu qachon meqotdan tashqarida bo'layotgan bo'lsa me'qotda ichkarida bo'layotgan bo'lsa unda shart emas me'qoddan borib o'rab kelishi bu masalan ko'pincha o'sha saudiyada talaba bo'lib yurgan makkada yashayotgan odam haji badal qilaman deydi masalan o'zbekistondagi bir kishini nomidan haj badal qiladi bu o'zi qayerda turibdi noib bo'lgan odam makkani o'zida turibdi o'sha turib haj qilaveradi u qachonki me'qoddan tashqarida bo'lsa u odam me'qoddan tashqaridan ehrom o'rab kirish kerak bo'ladi ya'ni bu deganiki o'zi masalan madinada yurgan talaba ehromsiz makkaga kelib edi keyin kimdir aytdiki menga haj qilib qo'y degandi o'sha joydan hajni boqlamaydi u naryoqdan kelganda birdan nima qilish kerak ehrom niyati bilan kelish kerak bo'ladi degani uchinchi sharti ishonchli odam bo'lishi kerak amin ya'ni haj qildim deb turib qilmay kelishi mumkinda uni kim biladi tavob qilgan qilmaganini masalan safo marvada yetti marta borib kelmaganda bir ikki marta borib charchab bo'ldiyetadi degan masalan ko'pincha bu narsalarda haj badallarda yolg'on borligini o'zlaridan bilamiz o'sha nimada makkadagi qiluvchilar biz aldamaymiz deydi bu degani demak bu yerda aldayotganlar bor deganida biz aldamaymiz hamma ishlarni bajaramiz deydi pulni bizga bering begona qilmang o'zimiz bajarib beramiz hamma narsani deydi demak qildiradigan odam bir amin odamni topish kerak bo'ladi to'rtinchisi haj amallarini biladigan odam bo'lishi kerak manosiklar erga borib chala yarim qilib bajarib kelsa haj badal qildim deb bo'lmaydida masalan ko'p odamlar haj umrida bir marta qilinganligi uchun o'ziku namozni eplab o'qiy olmaydi ko'pchilik endi hajga umrida bir boradi u yerga kalla aylanib qoladi borgandan keyin nima qilyapti nima qo'yyapti hamma har haryeqqa qarab yuribdi odamlar bilmagan odam qolib ketadi nima qilishni bilmay ana shuning uchun o'sha nimalarni bilgan odamga yuklash kerakki o'sha qilingan ish sunnatga muvofiq yaxshi bo'lib tushishi uchun beshinchisi vu oxirgisi o'sha vakil qiladigan odam ojiz bo'lishi kerak aniq borolmaydigan borishga erinib yo ishi ko'pligi uchun bo'ldi pulini berib qo'yib bitta odamni o'zidan jo'natib yuborsa bu haj badal bo'lmaydi bu haj badal bo'lishni sharti birinchi sharti desak ham bo'ladi o'zi aslida ya'ni noyib qilish uchun nima bo'lishi kerak u odam o'zi borolmaydigan ojiz bo'lishi kerak ho'p demak istitoat haqida gapirayotgandik istitoat uch xil bo'ladi dedik birinchi moliyaviy ikkinchisi badaniy uchinchisi amniy istitoat ya'ni xotirjamlik tomonidan Yanki, bu deganiki o'sha yo'llar ochiq bo'lishi masalan yo'lda dushman bo'lmasligi boradigan yo'lda dushmanchilik bo'layotgan bo'lsa hozir masalan samolyotlar uchmay qo'ysa avtobus bilan boraman degan odam suriya orqali o'tishi kerak bo'lsa masalan iroqdan suriya orqali o'taman desa bu bosa, mesle, kuyose, mesle, suriyada urush bo'layotgan bo'lsa tamom boraolmaydida e, ya'ni xotirjamlik tomonlaridan yo'l ochiq bo'lishi kerak nima qodir bo'lishga o'zi hammasi bitta aytganda hammasi kirib ketadi o'zi qodir bo'lish degani ham puli ham badani ham amniyat tomoni ya'ni amniyat tomoniga kiradi pasporti bo'lishi masalan pasporti bo'lmasa ham masalan puli bor odam badani sog' lekin pasporti yo'q borolmaydi u ham iqoma ololmaydi yoki viza ololmaydi masalan saudiya tomonidan viza ololmaydi o'shanday bo'lsa ham demak istitoati yo'q degani oltinchi sharti ya'ni biz o'zi asli umumiy katta nimada hajni vojib bo'lish shartlarini o'tyotganda o'shalardan biri istitoat dedikda istitoat uch xil bo'ladi dedik isto maliya isa badaniya badaniy qilolmagan odam noib qiladi deb noibni keyin shartlarini aytdik nechta shart aytdik noibga beshta shart aytdik undan keyin istitoani uchinchi turini aytdik amniy istitoati keyin yana qaytdik nimaga shartil vujubga vojib bo'lish shartlari ayol kishi uchun mahram bo'lishi shart ayol kishi uchun mahram bo'lishi shart ya'ni nomahram bilan qilsa bu narsa haji haj bo'ladimi yo'qmi bu xilof shofiy mazhabda ayol kishi mahramsiz bo'lsa ham agar omonlik zamonida bo'lsa haj qilib kelsa haj bo'ladi deydi omonlik zamoni bo'layotgan bo'lsa o'sha ham ya'ni xotirjam borish kelishga boriladigan sheriklari bo'lsa o'shalar bilan birga haj qilib kelsa bo'ladi degan ekanlar lekin jumhur ulamolar albatta mahramsiz bo'lmaydi mahram bilan borish kerak degan ayol kishi o'ziga o'zi uzü mahram qilish kerakmi masalan degan masala masalan puli bor o'zini lekin mahramga ham yetadigan puli bor o'sha mahramnikini to'lab berish kerakmi ayol hajga borish uchun masalan opasi boy puli bor lekin hajga boray desa mahram yo'q ukasi bor u kambag'al ukanikini ham to'lab berib borib kelish kerakmi opa ham ukanikini ham to'lab berib yo'q unaqa emasmi deganda ulamolar aytishganki ba'zilari to'lab berish kerak degan shu rojih ya'ni to'lab berish kerak chunki u qodirlik shu bilan bo'ladida o'zi o'sha mahram yo'q bo'lgandan keyin mahramlikni ba'zilar aytadi yo'q u ayol to'lab berish shart emas chunki mahram bo'lishni mahramni hosil qilish unga shart emas vojib emas deydi agar mahrami bo'lsa boradigan qo'shilib borsa borishi vojib bo'ladi deydi mahram bo'layotgan masalan akasi hajga ketyapti bu ham qo'shilib ketadi eri hajga ketyapti qo'shilib ketadi bu ham shunday ho'p endi mahram bo'lishni mahramni shartlari birinchidan mahram musulmon odam bo'lishi kerak masalan bitta ayol hajga bormoqchi mahrami kofir masalan pulini to'lab yur sen hajga borib kelay mahram bo'lib kelasan menga deb olib ketolmaydi musulmon odam bo'lishi kerak chunki kofirni yerga kirgizmaydi ya'ni oldin kirgizmagan kofirlarni <laughs> desak qo'rqa de bo'ladi şey, e, oldin o'sha nimaga yozilgan toriqul muslimin va toriqul kuffar deb yozilgan nimaga tabloga makkaga boraverishingizda shu yozuv bo'lardi keyin keyin o'sha şey degan nimasi ko'rganlar aytadi tori g'oyrul muslimin deb yozildi deydi ya'ni kofirlarni yo'li emasda musulmon emaslarni yo'li degan xullas <laughs> ya'ni musulmon bo'lmagan odamni yerga kirgizmaydi chunki alloh taolo oyatda aytgan innamal najas fala masjidal haroma bada amihim hada ular yaqinlashmasin bu yerga degan ikkinchisi balog'atga yetgan bo'lishi kerak mahram yosh bola mahramlikka yaramaydi yosh bola bo'lsa mahramlikka yaramaydi uchinchisi aqlli bo'lishi kerak chunki bu aqlsiz odam o'zi nima qilayotganini o'zi bilmaydi unda mahramlik chiqmaydi undan chunki aqlli odam bo'lishi kerak mahramdan o'zi nima foyda o'zi bir qiyinchilik bo'lganda unga bir holatdan vaziyatdan chiqib ketish u kasal bo'lib qolish bor boshqa bor u majnun bo'lsa u hech narsani qilolmayd uni o'ziga qayta odam kerak majnun bo'lsa uni o'ziga odam kerak bo'ladi to'rtinchisi bu oxirgisi nafaqasiga qodir bo'lishi kerak chunki nafaqasi unga lozim bo'ladi dedikku chunki mahramni nafaqasi kimga lozim bo'ladi u ayolga lozim bo'ladi agar nafaqasidan demak ojiz bo'lsa u ayol bu qodirmas degani o'zi ham qodirmas degani u ayol o'ziga yetadi lekin mahramiga yetmaydi o'ziga yetadi mahramiga de, yetmaydi demak bu yetmaydi degani qachon mahramiga yetadigan bo'lsa keyin vojib bo'ladi yana bitta masala aytibdi bu yerda agarda mahram bo'l deb pul to'lasa ayol bir odamga mahramim borgan deb pul to'lasa u borishi lozimmi yo'qmi degan masalan ukasi ishlab yuribdi hajga borishga puli yo'q opasi aytyaptiki mani men pul senga mani hamma narsani beraman menga mahram bo'lib borib kelasan desa shar'an unga vojibmi borish chunki u ham ibodat qilishi kerak yoki u ibodat qilib kelgan bo'lishi mumkin hajni qilib kelgan bo'lishi mumkin unga farz emas o'zi puli bo'lsa ham farz emas endi uni pulini to'lab opasi olib obborib olib kelaman deyapti faqat men bilan birga borib kelasan o'shanga lozim bo'lami desa ahli ilmlar bunda ikki gapni aytgan ikki xil gapni bir toifa aytganki lozim bo'lmaydi unga chunki bu boshqani vojib bo'lgan narsasi bu boshqaga vojib bo'lgan narsa bunga lozim bo'lmaydi chunki opasiga lozim bo'ladi ikkinchi toifa aytganki unga haj qilish lozim bo'ladi chunki unga nafaqasini bergandan keyin bu borish kerak degan ibn abbos roziyallohu anhu aytganlarki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni xutbada mana bunday deyayotganliklarini eshitdim degan birorta erkak kishi begona ayol bilan xilvatda qolmasin illo u bilan mahrami bo'lsin albatta mahram kishisi bo'lsin orada va ayol kishi mahrami bilangina safar qilsin deganlar shunda bir odam turib ey rasululloh meni xotinim haj qilgani chiqib ketdi men g'azotga yozib qo'ygandim otimni g'azotga yozdirib qo'ydim bu g'azot degani jihodga chiqishga bu jihodi kifoya bo'lgan paytda farzi aym bo'lmasdan farzi kifoya bo'lgan paytdagi gap bu g'azotga yozdirib qo'yuvdim nima qilay deganda bor xotining bilan haj qil dedilar hatto haj qilishni o'rniga haj qilishni o'rniga xotining bilan haj qil dedilar demak bu nima degani bu bu nima degani bu ya'ni u erkak kishiga xotin nafaqasini bersa borib kelish kerak ekan deganimi ya'ni deganlar demak bu narsa o'zi haj qil degandan keyin o'sha borish vojibligi kelib chiqadi endi ayol kishi hamma nafaqani qilgandan keyin unga hech qanday zarar bo'lmagandan keyin u bilan birga vojib bo'ladi borish xususan mana bunday holatda farzni ado qilmagan bo'lsa ayol kishi uni farzini ado qilishga bu odam yordam berishi xuddi bu narsa masalan bir odam suvga cho'kayotgan bo'lsa bu yoqda qarab o'tirgan odam agar o'shani suvdan qutqarib olishga qudrati yetsa qutqarib olish kerakmi ha qudrati yetmasachi suzishni bilmaysiz bitta odam cho'kyapti siz bu yoqda tomosha qilib o'tirasizmi yo o'zini tashlab birga cho'kib ketasizmi himat nima qilasiz o'shan paytda boshqa yorda baqirdiz chaqirdiz hech kim yo'q qarab o'tirasizmi yo o'zi tashlaysizmi o'shani ustiga kim chukaytganiga qarayman deng nima qilish kerak o'shanday paytda achinib qarab turasiz hozir birdan telefon chiqarib videoga olishni boshlaydida hop ya'ni bu yerda mana shu shu ya'ni borish kerak bo'ladi agar bunga zarari bo'lmasa bu hech qanday nima hamma taklifotini bersa borish kerak yana bitta dalil rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki kim agar bir musulmon birodariga yordam berishga qodir bo'lsa yordam bersin deganlar yordam berishga qodirmi berish kerak albatta borish kerak bo'lib ham farzni bajargani ketayotgan bo'lsa mahram bo'lsa bunga borish kerak bo'lib qoladi bu birinchi qoida bo'ldi ya'ni birinchi qoida nima o'tdik sharti vujub nechta ekan shart vujub oltida hozir bilganlarimiz ho'p ikkinchi qoida miqot masalasi <laughs> <Labi. gülüyor> yo'q eri xotinini haj qildirishi vojib emas u nafaqa bobiga kirmaydi u nafaqa bobiga kirmaydi endi fazil bu olib borib olib kelsa fazil lekin mahriga agar va'da qilib berib qo'ygan bo'lsangiz masalan uylanishda işte. qiziqib gapirib qo'ygan bo'lsangiz hajga borib kelaman deb debvorgan bo'lsangiz unda albatta borib kelishingiz kerak bo'ladi ho'p ikkinchi masala uni farqi yo'q uni o'sha aynan o'sha muvakkilni joyidan qilish shart emas turgan joyidan qilaveradi hozir masalan aytdikku o'zbekistonda turgan odam saudiyada turgan masalan talabalardan birini noyib qilib turib haj qildirsa uni aynan o'sha joyidan ketishi shart emas uni lekin o'sha nima miqotdan o'tganda albatta o'shani niyat qilib ehron bog'lab kirib vallohu alam va va muhammad boradida robbil alamin